Skromniy futbolka so'ragan o'kalarimiz uchun Loropiana brendi ostida chiqqan ortiqcha detallarsiz oq rangli futbolkamizni ko'rib turganingizda manjetlari ham qalin qilib ishlangan, teg qismini ham ko'rishingiz mumkin. Oppoq Adnatoni futbolkamizda 100% paxta materiali juda ham zo'r, qolip idealni ishlangan o'kala. Ushbu futbolkamizda lyuks kachistvada. Bu futbolkamizdagi moslab o'kala Haladog materialdan jogger shimimizni ko'rishingiz mumkin. Haladog material tegi manjetli qilib ishlangan, tegi manjetli shim yoqtiradigan o'kalarimiz uchun Kassoy Karman materiali juda ham zo'r, yumshoq, badanga yoqadigan materiallardan bittasi. Bu ham Loropiana brendi ostida chiqqan o'kala. Xohlasanglar tegidagi manjetini oldirib tashlab, primoy qilib kiysanglar ham bo'ladi ushbu shimimizni. Qisqa qilib aytganda o'kala komfort shimlarimizdan bittasi. Ushbu platformamizga moslab sini hamda oq rangli kombinatsiya oyoq kiyimimizga kachistrasi juda ham zo'r bo'lgan ushbu oyoq kiyimizni shu platformamizga moslaganmiz. Ushbu platformamizning narxlari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plus qoldirsanglar narxlarini yozib yuboramiz.